Topganni olib kelib bugun to'y qiladigan ukamiz, to'y sohibi Alhamjon. Alhamjon, aziz do'stlar, mana katta otalari Ismat polvon o'tgan, butun elni, xalqni orasida ot chopib yurgan Ismat polvon katta otalari o'tgan. Alim akamiz o'tgan, ruhlari shod bo'lsin. Bugun mana besh og'ayin boshi birikdi. Alhamjon sabr. Mikrofon, katta rahmat. Ilohim sog', eson omon, sog' salomat tojbomiz kelsinlar. Ha, duo so'rayapti. Azamatjonga Alloh taolo o'g'il bersin. Amin. Allohu akbar. Keldi. Keldi, keldi. Kelgandagi takal bo'shadi yigitlar, qani mahkam. Oxirigacha, oxirigacha, oxirigacha qani bo'shating. Ana oxirigacha, oxirigacha tortishuvda takali bo'shagan yo'q. Tortishuv chaborizda taka yengil polvonlar. Hali taka bo'shab yerga tushgan yo'q. Qarang. Hojimurodjon. Chiqib ketdi, chiqib ketdi. Chiqib ketdi, tortishuvda chiqib ketdingiz polvon. Aka tortishuvda chiqib ketdi. Aka tortishuvda chiqib ketdi. Bomurod qayerdasan, ey Bomurod? Shogirdimiz bor Bomurod degan. Qara, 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 qaralang. Qara, qara Sultonmurod, qara mahkam. Qara, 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 qara. Omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Sultonmurod polvon, aziz do'stlar. Oqmurod polvonni Shiytan nomlodlar bilan tashladi, aziz do'stlar. Sultonmurod polvon. Qaytasiz. Ana polvonlar. Yarim million borish, yarim million qaytish, yangi taka bilan chopamiz. To'y sohibi Alhamjonning qadrdon do'stlari, xonadosh do'stlari, Rossiyadagi xonadoshlari. Ana polvon choping. Qochib choping. Ana polvonlar, harakat qilamiz. Pastga marramiz yarim million, yuqorisi yarim million. Uzoq Rossiyadan kelgan pullar. Ilohim, bir duo qilaylik butun Rossiyada, barcha o'lkalarda, Amerikada, do'stlar, yerning barcha hududlarida xizmat qilayotgan musofir yurtdagi ukalarimizning bir duo qilamiz. Alloh taolo o'z panohida asrasin. Sog' salomat oilasiga qaytib kelib, topgani oilasiga, farzandlariga orttirgan mana shunday go'zal to'ylarga buyursin. Mana shu Alhamjonlarga o'xshab to'ylar qilib bersin. Allohu akbar. Yurtda to'ylar bardavom bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Ro'baramizlar do'stlar, to'y sohibi. Ana amiramiz Asilbekjon. Samolarda yulduzlarni osmon so'roqlar. Kim insonga ko'ngil qo'yib inson so'roqlar, orzu istak tug'iladi yerda, yurakda, cho'qqilarda baxtini izlab davom so'roqlar. Yurak yongun, nafsi tushkun, haq yo'lini yo'ldan adashma, bilki dunyo sarhisoblik, vijdon so'roqlar. Ilohim Asilbekjon, o'rni o'sib, yurt bergan ulug' insonlar qatori bo'lsin. Ilohim sog' salomat bo'lsin. Mana 11 yillik mehnatli xotiri. Ana Nurozor polvon, qani mahkam. Ana mahkam, mahkam, mahkam oxirigacha, qani polvonlar, qani mahkam bo'ling, halallang oxirigacha. Halallang, halallang, halallang. Halollar. Yana do'stlar, Nurnazar polvon qadrdon akamiz, Botir akamiz, Bulung'ur Botir akamiz, Botir Nevizodiga Knyaz nomzodlar bilan yuqori marramizga 500 000 so'mga tashladi. Qaytish toy! Qani polvon, choping! Toylarni boshqasini buzdik. Pastki marramizga Tong'atar Siroj polvon, do'stlar, Siroj polvon keldi. Samarqand Lokoy заправка egasi Xurshid akamiz otlari bilan tashladi, do'stlar, Xurshid akamiz otlari bilan. Samarqand Lukoil Xurshid akamiz otlari bilan. Ha, polvon. Xurshid aka Lukoil Mustang otlari egasi, mana katta katta otlari bor. Bu otning nomini bilmay Siroj polvon tashlagan. Ha, tushib ketdi. Ana ilohim omonini bersin, hamsa polvonni ham otvozi ham. Akiyan nomzodlarda tashladi, do'stlar. Siroj polvon pastki marramizga. Samarqand Xurshid akamiz Lokoy заправка egasining otlari bilan. Qani, chopasiz pastga giram 200 qaytish toy. Birinchi toyimiz. Ana Toshboyevlar. Ana bugun to'ylar do'stlar, aka ukalar, mana Botir akamiz bosh, Muhammadjon akamiz bosh, Qosim akamiz bosh, Boburjon ukalari bosh bo'lib aka ukalar 5 oy bugun yerga to'y bo'lyapti. Omon bo'lsin Toshboyevlar, Salom bergan do'stlarimiz ko'p, ularni ham ro'yxatlarini aytib o'tamiz. Toyni tushib olaylik, hammamizni e'tiborimiz akada bo'lsin. Hali chopayapti. Qara polvon. Harakat qiling, toy. Toy. Ana polvonlar, harakat qilamiz. Bugun Bag'dod soydir. Niyat qilingan do'stlar. Fevral oyining birinchi kunida bu to'yni mavsum boshida belgilaganmiz. Niyat qilgan to'y, alhamdulillah. Rabi bojimomizga do'stlar, shu yerda bir joy beringlar, bu yoqqa chiqolmaydilar, tleshkalar ey. Hojima to'xtab. Hojima to'xtab turing. Oldi, oldi, olib chiqyapti endi. Hojima. Odam ichidan olib chiqolmayapti-da. Bir duo qiling, to'y sohibi, meni emas. To'y sohibi Asaljonim duo qiling. Ilohim, uni bo'lsin. Katta sizni yoshlar, bizni yoshlar yetsin. Allohu akbar. Rabbim hojima. Toy 100 000 so'm, qani tavalarning toyi. Qani. Chiqdi, chiqdi. Tavalarning toyiga do'stlar, qani qani ko'tarildi taka yuqorilarga. Olib keladi. Qora otda, qora otda, Samantoyning oldida. Qora. Ana. Ko'k kapka. Mana mahkam, mahkam, mahkam oxirigacha. Said Murod polvon qani mahkam. Ana mahkam oxirigacha Said Murod polvon qani mahkam bo'lsa oxirigacha. Qani, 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 qani tavalarning toyi, tavalarning 100 000 puli va usti ham bor, qani mahkam. Said Murod polvon oxirigacha qani mahkam bo'lasan. Oxirigacha, oxirigacha, oxirigacha mahkam. Oxirigacha, oxirigacha halollar. Amanini bersin. Aziz do'stlar, mashhur Absiyet bilan Boburjon, Nodirjonlar Absiyet nomzodlari bilan.